Assalomu alaykum, assalomu alaykum onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga Xorazm viloyatidagi yangi bo'sh ish o'rinlarini havola qilamiz. Siz ham qaysi viloyatdan ish kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz o'sha viloyatdan bo'sh ish o'rinlarini tayyorlab, sizlarning e'tiboringizga havola qilamiz. Qani boshladik. Bugungi yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishing. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Urganch tumanidagi xususiy bog'chaga 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan rus tilini va ingliz tilini biladigan qizlarni tarbiyachilikka ishga taklif qilamiz. Oshpazlarni ham ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 897 601 68 86. Shuningdek, savdo-sotiqni yaxshi tushunadigan yigit-qizlarni sotuvchilikka ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 888 856 0465. Savdo sohasini yaxshi bilishi zarur. Urganch shahridagi firmaga 20 yoshdan 30 yoshgacha reklama marketingiga tushunadigan va o'z avtomashinasiga ega yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3,5 million so'm. 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan operator qizlarni ham ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 3 million so'mgacha. Mehnat daftarchasi yuritiladi. Murojaat uchun telefon 99 891 431 6777. Soat 10:00 dan 19:00 gacha qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Urganch shahar. Urganch shahrida joylashgan Baxmal Grow kompaniyasiga quyidagi lavozimga ishga taklif qilamiz. Ishlab chiqarish bo'limiga yigit qizlarni operator lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish o'rinlar soni 45 ta. Biz sizni kutib qolamiz. Talablar: 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lishi, hisob-kitob, oddiy arifmetika va o'lchov birliklarini bilishi, ko'rish qobiliyati yaxshi bo'lishi, zreniyasida muammo bo'lmasligi lozim. Smena tartibi: 1-chi hafta 8:00 dan 16:00 gacha, 2-chi hafta 16:00 dan 23:00 gacha, 3-chi hafta 23:00 dan 08:00 gacha. Smena bir haftadan o'zgarib turadi. Diqqat: faqat 1-chi smena yoki 2-chi smenada ishlashning iloji yo'q. Ish haqqi 1 million so'mdan 2 million so'mgacha. Sharoit va imkoniyatlar: bepul tushlik. Xonqa tuman bo'yicha kelishib ishlovchilarga bepul transport mavjud. Doimiy stabil ish va o'z vaqtida beriladigan ish haqqi. Sifatli xodim uchun alohida rag'batlantirish. Qabul kuni har kuni 14:00 dan 17:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 891 429 7478. Manzil Eski Transport Kolleji ro'parasida. Shovot tumanida ish bor. Shovot tumanidagi Sobir ota choyxonasiga ofitsiant yigit-qizlarni hamda somsa yopish uchun yigitlarni va shoshlikchilarni ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 891 423 7864. Faqat xorazmliklarni ishga qabul qilamiz. Manzil Shovot tumani Cho'qli bozor yonida. Urganch shahridagi Gavhar milliy taomlari restoraniga
mələkəli, çaqqan, əvvəl işləb görən ofisant yigit qızlarını, xana tazalaucu və idiş tavuq yuvucularını, xalodni sexdə işləb görən yigitlərini, xəmir avukatlar tayarlay oladigan aşpazlarını, hər xil türdəgi salatlar tayarlab bilədigan aşpazlarını, qariyaçi sexdə işləgən yigitlərini və kokteylçilərini işə təklif qılamız. Müraciət üçün telefonlar 99-893-98-98, 99-899-448-88-48. Daimi işləvçilərgə mehnət dəftərcəsi yürütülədi. Urgan şəhridəgi Paynet şahabçəsigə mələkəli qızlarını işə təklif qılamız. Müraciət üçün telefon 99-899-966-96-69. Urgan şəhridəgi Çögirmə kafesigə mələkəli, çaqqan aşpəzlərini, qamburgerçi, idiş tavaq yuvucu, aşpəz yardımçısı və ofisant qızlarını işə təklif qılamız. Müraciət üçün telefon 99-897-211-11-99, 99-897-517-03-10. Mənzil Urgan şəhər Əl-Xarazimi köçəsi Mölcəl Tatu Universitet roparəsində yerləşən. Urgan şəhərindəki kafeyə professional hamburgerçilərini işə təklif qılamız. Aylık maaşı 2 milyon somdan 3 milyon som keçə. Müraciət üçün telefon 99-893-747-75-71. Mənzil Urgan şəhər Əmir Temur istirahat bağı yanıdır. Urgan şəhərindəki darıxanəyə orta məlumatlı mələkəli farmasevt qızlarını işə təklif qılamız. İş vaxtı saat 9:00-dan 18:00-gəcə. İkinci smena 18:00-dan 09:00-gəcə. Fakat mələkəli farmasevt qızlar müraciət qılsın. Aylık maaşı 1 milyon som. Müraciət üçün telefon 99-891-437-0407. Mölcəl Vilayət Şifaxanası Ablasnoy Banisəsi yanında yerləşən. Urgan şəhərindəki kafeyə ofisant yigit qızlarını, hamburgerçi yigitlərini, tort və pişirib-pişirib bilədigən xatın qızlarını işə təklif qılamız. Müraciət üçün telefonlar 99-893-049-60-69, 99-899-713-55-59. Fakat xorazmliklərini işə təklif qılamız. Mənzil Urgan şəhəri. Urgan şəhərindəki poliqrafiyaya yigitlərini işə təklif qılamız. İş vaxtı saat 9:00-dan 18:00-gəcə. Aylık maaşı 800 min somdan 2 milyon som keçə. Müraciət üçün telefon 99-890-579-99-55. Mənzil Urgan şəhər Sənət Kolleji yanında yerləşən. Teçmi Oku Mərkəziyə administrator lavazimigə xuşmamələli qızlarını işə təklif qılamız. Aylık maaşı kelişilgən halda bulədi. Gündüzgi təlimdə oxuyduğun tələbələr bezota qılməsin. Müraciət üçün telefon 99-899-084-30-38,
Manzil Urgan shahar gastronom ro'parasida joylashgan. Urgan shahridagi savdo-sotiq firmasiga oldin ishlab ko'rgan, hisob-kitobni tushunadigan, xushmuomalali, chaqqon Word, Excel dasturlarida ishlay oladigan operator qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 9:00 dan 17:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 897 363 0049. Manzil Urgan shahri. Urgan shahrida yashovchi, savdo-sotiqni biladigan, kompyuterga tushunadigan, muomalali qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 8:30 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 893 861 0009. Dam olish kuni yo'q. Kafega milliy taomlar pishirib biladigan oshpazlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 10:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 897 513 79 79. Manzil Urgan shahar Amina do'kon yonida joylashgan. Urgan shahridagi Navro'z shaharchasida yangi ochilayotgan oziq-ovqat do'koniga ishchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Navro'z shaharchasida yashovchi qizlarga ishga kirishda ustunlik bor. Murojaat uchun telefonlar 99 893 929 8001 99 897 221 5850 Mo'ljal Ruhiy kasalliklar shifoxonasi ro'parasida joylashgan. Urgan shahridagi Gidrolife dilerlik firmasiga 25 yoshgacha bo'lgan yigitlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 3 million 500 ming so'mgacha. Ish vaqti soat 9:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefonlar 99 899 577 25 55 99 888 299 87 88 18:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Manzil Urgan shahar Mo'ljal Didor to'yxonasidan o'tib, chap tomondagi parnik yonida joylashgan. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan xorazmliklar uchun bo'sh ish o'rinlari shulardan iborat edi. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Siz qaysi viloyatdan yoki tumandan bo'lsangiz,
kommentariyada yazıp kaldırın. Biz o'sha viloyat yoki tumanlardan bo'sh ishorlarni chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.